ustaz. Mesela. Mümkün mü? Bugün en temelde temel ayağımda tedbir etkisi türedik. Şansı sağ olun. Fakat sanmasa da ocak meselesi sağlam sağlarız. Sağ olurlar. Fakula ders alalım anamı. Fakula sağ olasın. Sağ olun. Babamız Amir Timur'nin otasının ismi kim? Bilamiz bugün 9 April Amir Timur'ni tug'ilgan kunimiz. Amir Timur 1336 yil 9 April günü onun otasının ismi Tabaqay. Tamam. Doğru. Rahmat. Benim etiketlerimizden var. Yaş ustası. Yok bu. Beni mümkün mü? Bugün en temelde ayağımda tedbir etkisi var. Bazı bir de sağlarız. Fakat sanmasa da ocak meselesi sağlam sağlarız. Amir Timur Pak varisi etib kimlik tayinlaydi. Amir Timur Pak varisi etib bir bozanlarni tayinlaydi. Usta siz doğru baktınız, sağ olasın. Rahmat, yaxshi o'ylabsizlar. Nazarinizden var. İşleriniz rahmat. Rahmat. Sen ustaz mümkün mü? En temelde günler tedbir etkisi meselesi sağlarız. Fakat sanmasa da ocak meselesi sağlarız. Bismillahirrahmanirrahim. Amir Temur'un beşte farzandi bor degan savol ekan. Amir Temur bobomuz 1336 yilda tug'ilgan. Uning 4 ta o'g'li, 2 ta qizi bo'lgan. Doğru cevabınız. To'g'rimi? Rahmat. Sizlarga etiketganimiz bor. Etiketganimiz deyman. Bilagi zo'r birini yekar, birini zo'r, mingani yekar ustozim. Rahmat. Sog' bo'ling. Qani turmanglar sizlar. En temelde temelde günün münasebeti bile biraz tedbir etkisimiz. Bir de sağlarız. Fakat sanmasa da ocak meselesi sağlarız. Halam birsini Aralaştırıp terleyin. halam birsini terlisiz. Savoli Skiragani so'zining ma'nosi. Amir Temur tug'ilgan yili 1336 yilda tug'ilgan. Amir Temurni bilamiz, buyuk shoh sarkarda. To'ragani so'zining ma'nosi bu xonning kuyovi degan ma'noni bildiradi. Doğru ustoz. Endi siz sog'lamiz. Ay, rahmat. Buyuk yarımız bilganingiz uchun ina bilimi zo'r birini yekar, bilagi zo'r birini yekar, bilimi zo'r mingini ina siz topganiz uchun sizdan etiketkalarimiz ustoz. Sog' bo'ling. Sen ustaz. Bugün en temelde temelde günün münasebeti tedbir etkisi ülkemizde bazı bir size sorularımız var. Bir soru telefona cevap verirse, eğer doğru cevap verirse size sorularımız var. Amir Temur qachon vafot etgan? Amir Temur 1336 yıl 9 April'de tug'ilib, 1405 yil 18 fevralda Ustoz doğru topganız endi siz sog'lamiz. Sen ustaz. Bugün en temelde günümde tedbir etkisimiz. Bir de sizin için sorularımız var. Bir soru terliyiz. Eğer doğru cevap verirse sorularımız falan istedim. Amir Temur qaysi ulug'ga mansub? Amir Temur 1336 yilda tug'ilgan bo'lib, Barnos ulug'iga mansub. Doğru topganız. Ina size etiketkanizdan topganız uchun. Sen ustaz. Sog' bo'ling. Bugün en temelde doğan günü münasebetiyle tedbir etkisimiz. Bir de sizin için sorularımız var. Telefonda. Falan
Temurni salbiy holatda ta'riflaydi. Bugun Amir Temurni tavallud topgan kuni bu bobomiz 1336-yil 9-aprelda tug'ilgan. Bu savolga javobimiz Ibn Arabshoh o'z asarida Amir Temurni salbiy qahramon qilib ko'rsatgan. Yana qo'shimcha ma'lumot kiritsak, Ibn Arabshoh yana ma'lumotlarida ayol jangchilar borligini ham aytgan. Doğru topdingiz. Yana siz sog'amiz. Rahmat. Sizlar yana bilgan savolni bilganingiz uchun sizlar yetib ketganimiz bor. Rahmat. Hasan ustoz, siz uchun ham savolimiz bor. Agar to'g'ri javob bersangiz, siz ham sovg'a beramiz. Amir Temur Ratni qaysi jangda birinchi marta qo'llagan? Rat bu to'p ma'nosini bildiradi. Amir Temur 1379-yilda Xorazmda bo'lgan jangda birinchi marta qo'llagan. Doğru topdingiz. Endi siz sog'amiz. Doğru javob berganingiz uchun sizlar yetib ketganimizni bilamiz. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Biz 1900 savolimiz. Bugun 9-aprel Amir Temur tug'ilgan munosabati bilan aytamizda. Bir de şu savollarimiz, bergan savollarimizga to'g'ri javob bersangiz, siz savolimizni baholarimizni tanlaysiz. Amir Temur qachon tug'ilgan? 1336-yil 9-aprelda. To'g'ri javob bering. Endi siz sog'amiz. Rahmat. Keyin siz to'g'ri topganingiz uchun yana yetib ketganimizni bilamiz. Rahmat. Turkiya Assalomu Islom alaykum ustoz. Bugun 900 savolimiz. Bugun 9-aprel Amir Temur tug'ilgan munosabati bilan tadbir o'tkazamiz. Bir de savol bor, bir de savol javob bersangiz sog'amiz bor. Bir savol talashimizni qilamiz. Amir Temur kimga qarshi yurishda ayol jangchilardan foydalangan? Amir Temur 1395-yilda Terak jangida To'xtamishxonga qarshi yurishda ayol jangchilardan foydalangan. Doğru topdingiz ustoz. Doğru topdingiz. Keyin bu topganingiz uchun sizlar yetib ketganimiz bor. Yetib